Assalomu alaykum, futbol xolosmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. La Liga Real o'z maydonida Atletikdan ustun keldi, Benzema'dan dubl. İspanya chempionatining 19-chi davrasi Real o'z maydonida Bilbao'ning Atletik klubini qabul qilib navbatdagi 3 ochkoni qo'lga kiritdi. Kroos va Benzema'ning gollariga Barsalardan Kepa bir bor javob berdi. E'tiborlisi mehmonlar 80 daqiqa davomida kamchilikda o'ynashdi. Raul Garcia 13-chi daqiqada qizil kartochka oldi. Real ochkolarni 26 ga yetkazib, peshqadamlar Real Sociedad va Atletico'ga yetib oldi. Ammo to'plar nisbatiga ko'ra 3-chi o'rinda qoldi. 10 ta ochkoga ega Atletik 13-chi pog'onani egalladi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Zidane haqli g'alabaga erishdik. Real ustozingizdan Atletikka qarshi bahsdan so'ng fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Men uchun Benzema eng zo'ri, chunki u bugun yaxshi o'yin ko'rsatmasdan ham 2 ta gol urdi. Karim doim o'zini yaxshi tomondan namoyish etadi. O'yinga kelsak, biz son jihatdan ustunlik paydo bo'lganda unchalik ham to'g'ri qabul qilmadik. Ko'proq ustunlik qilish kerak edi, ammo yakunda yaxshi va haqli g'alabaga erishdik. Raqibni hurmat qilish kerak, raqib kamchilik holda ham qarshilik ko'rsata olamiz deb hisobladi va 10 kishi bo'lib ham shunday qilishdi, dedi Zidane. PSG xodimlari do'konlariga Messi jamoaga o'tayotgani xabar qilindi. Barcelona forvardi Lionel Messi test orada PSG safiga borib qo'shilishi mumkin. Parijliklarning rasmiy do'konlardagi xodimlariga Messi jamoaga kelayotgani haqida xabar qilingani aytilmoqda. Avvalroq PSG prezidenti Nasser Al-Khelaifidan Lionning ehtimoliy transferini so'rashganida u javob berishni xohlamagandi. Messi joriy mavsum La Ligada 11 ta o'yinda maydonga tushib 5 ta gol urdi. Uning klub bilan amaldagi shartnomasi 2021-yil yozda tugaydi. Isco'ga A seriyaning top klublari qiziqa boshladi. Real yarim himoyasi Isco faoliyatini A seriyada davom ettirishi mumkin. Calcio Mercato tarqatgan xabarga ko'ra 28 yoshli futbolchiga Juventus va Milan klublari qiziqish bildirmoqda. Transferni amalga oshirish uchun xalal beradigan omillardan biri futbolchining yuqori maoshi bo'lishi mumkin. Avvalroq Isco'ga Sevilla qiziqish bildirganda, aynan yuqori maosh andalusiyaliklarni cho'chitib yuborgandi. Manchester City o'z darvozasi daxlsizligini 608 daqiqa saqlab tura oldi. Manchester City kecha Angliya Premier Ligasining 13-chi turida o'z maydonida West Bromwichga qarshi bahs olib bordi va 1-1 hisobida durang qayd etdi. Afsuski, shaharliklarning ochko yo'qotishiga Ruben Diashning avtogoli sabab bo'ldi. Shu tariqa Cityning Angliya Premier Ligasidagi barcha musobaqalardagi quruq seriyasi 608 daqiqa davom etdi. So'nggi bor Guardiola jamoasi 21 noyabr kuni Tottenhamga qarshi o'yinda gol o'tkazib yuborgan edi. Manchester City 13-chi turdan so'ng Premier Liga musobaqa jadvalida 20 ochko bilan 6-chi o'rinda bormoqda. Fati tiklanish jarayonini boshladi. Kataloniyaning Barcelona klubi uchun Ansu Fati operatsiyadan keyin tiklanish jarayonini boshladi. Tiklanish jarayonini boshladim, barchasi yaxshi ketayotganidan xursandman. Umid qilamanki, tezroq jamoa safiga qaytaman. Lekin men uchun asosiysi sog'ayish, dedi Fati Barcelona matbuot xizmati bilan suhbatda. Qayd etilishicha, Fati mart oyida maydonga qaytadi. Tottenham o'z yetakchisi bilan shartnomani uzaytiradi. Londonliklar rahbariyati ayni damda klub to'pirari bo'lib turgan Son Heung-min bilan yangi bitim borasida muzokaralar olib bormoqda. Bitim muddati 2025-yilgacha mo'jallanishi kutilyapti. Uning amaldagi shartnomasi esa 2023-yilda o'z nihoyasiga yetadi. Eslatib o'tamiz, koreyalik Finger joriy mavsum shifonlar safida 12 ta bahsda maydonga tushib 10 ta gol urgan. Barsa uzoq yillar o'ynaydigan yangi futbolchi topdi. Barcelona kelajakda Sergi Busquetsning o'rnini bosadigan va uzoq muddat Kataloniyada faoliyat olib borishga tayyor yangi markaziy yarim himoyachi qidirmoqda. Ayni paytda kataloniyaliklar ana shunday futbolchi Romada to'p surayotganini aniqladi. 22 yoshli Gonsalo Villar Barselonani kuchaytira olishi aytilmoqda.
Bu futbolchi rimliklar tarkibida 2020-yilning yanvarida qo'shilgandan beri A seriyada 18 ta uchrashuvda maydonga tushib, o'z mahoratini namoyish eta oldi. Barselona ispaniyalik futbolchini yozgi transferlar davrida sotib olmoqchi. Villarning Roma bilan shartnomasi 2024-yilgacha tuzilgan. Transfer Market portali futbolchining narxini 3 million yevroga baholayotgani ham moliyaviy inqirozdagi Barselonaga qo'l keladi. Bavariya Komanni MU'ga sotishdan bosh tortdi. Bavariya Manchester United'ga Winger Kingsley Komanni sotmadi. Manchesterliklar yanvarda o'yinchi bilan shartnoma imzolamoqchi edi. MU Fransuzni Jadon Sanchoning o'rniga xarid qilmoqchi edi. Ammo München klubi o'yinchini sotmasligini bildirdi. Koman joriy mavsum barcha musobaqalarda 13 ta o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol va 8 ta assist qayd etdi. 24 yoshli o'yinchining München klubi bilan shartnomasi 2023-yilning iyuniga qadar mo'jallangan. Ibrahimovic Genova'ya karşı oyunda maydonga tushmaydi. Milan hujumchisi Zlatan Ibrahimovic İtalya A seriyasi 12-chi tur doirasidagi Genova'ya karşı uchrashuvda maydonga tushmaydi deya xabar bermoqda taniqli jurnalist va insider Gianluigi Di Maurizio. Manbani yosa Shvetsiyalik forward jarohatidan tiklanib, jamoaviy mashg'ulotlarga qo'shilgan bo'lsa-da bosh murabbiy 39 yoshli hujumchini maydonga tushirib, tavakkal qilmoqchi emas. Zlatandan tashqari Simon Kier ham Genova'ya karşı bahsda maydonga tusha olmaydi. Ma'lum uchun Eldor Shomurodov top surayotgan Genova klubi 16-dekabr chorshanba kuni o'z maydonida A seriya peshqadami Milanni qabul qiladi. O'yin soat tungi 12:45 da boshlanadi. Arsenal Veyra'ning xizmatlariga qiziqish bildirmoqda. Portugaliyaning Porto klubi yarim himoyasi Fabio Veyra faoliyatini Angliya Premier Ligasida davom ettirishi mumkin. 20 yoshli futbolchiga Londonning Arsenal klubi jiddiy qiziqish bildirmoqda deya xabar tarqatmoqda ispan nashri. Shuningdek, portugaliyalik iqtidor egasiga Fransiyaning Marsel klubi ham da'vogarlik qilmoqda. Hujumkor yarim himoyachining tovon puli 30 million yevroni tashkil qiladi. Koman jamoaning joriy mavsumdagi o'yinlariga baho berdi. Kataloniyaning Barcelona klubi bosh murabbiyi Ronald Koman jamoaning joriy mavsumdagi o'yinlariga baho berdi. Umumiy qilib aytganda qayd etilgan natijalardan qoniqmaymiz. Haqqimiz yo'q joyda ham ochkolarni boy berdik. Lekin jamoaning qanday ishlayotganiga ham qarash kerak. Kuni kecha qiyin o'yinda muhim bo'lgan ochkoni qo'lga kiritdik. Ozroq kamchiliklar ko'zga tashlandi, lekin o'yinga bo'lgan munosabat yuqori darajada edi. Qanday vaziyatda turganimizni bilamiz, qolgan o'yinlarning barchasida g'alaba qozonishimiz kerak. Ertangi o'yinda biz o'z irodamizni namoyish etishimiz kerak, deydi Kuman. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.